Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, hurmatli aka ukalar. Bugun mana Qashqadaryo viloyati Kitob tumanidan bobomuz ketdilar, akamiz ketdilar, bizlarni obunachilar Damas birni yaxshisi kerak, zo'ridan topib bering deb shuncha joydan umid bilan kelibdilar. Ochig'ini aytganda, Damas birni zo'rlaridan o'zimda qolmagan edi. Bir tanish bilishlardan topib, qidirib, ko'rsatib olib berdim. 41 million so'mga bo'ldi, ha? Shundaymi? Naqd pulga kelishdik. 41 million so'mga naqd pulga. Bu rozimisiz? Sotgan ham, olgan ham baraka topsin. Ana shunday. Omon. Yaxshi Ayting. kunlarga Ay, yashang. Akajon, Rahmat. yaxshi kunga mining. Mana shu zo'r Damaschani berdik. Mana. 2006-yil. Задний мост korobkalari zo'r, чётко holatda turibdi. Yurganini ham mana shu diska ballonlar yangi. Hurmatli obunachilar, manzilimiz shu Samarqand shahar Sogdiana Yangiyo'lda ushbu savdolarimiz bo'lib o'tyapti. Kelib mana shu yerdan istagan turdagi mana shu Damaslarni bizlardan xarid qilib olishinglar mumkin. Savdomizga kutib qolamiz. Bittadan like, подписка ni ayamaysizlar degan umidda bizlar. Sog' salomat bo'lasizlar.